Keling bir qiziqarli tajriba o'tkazamiz. Qog'oz qayiqchani suvga qo'yamiz. Bo'sh stakanni qayiq ustidan bosib suvga cho'ktiramiz. Va sekinlik bilan stakanni suvdan olamiz. Ko'rib turganingizdek, qayiq qup-quruq. Qizig'i, nega qayiqchamiz cho'kib ketmadi yoki ustki qismi hol bo'lmadi? Keling, buning javobini boshqa tajribalardan bilib olamiz. Oddiy qog'ozni g'ijimlab, stakan ichiga joylaymiz. Va yana stakanni to'ngarib, suvga cho'ktiramiz. Stakanni suvdan ko'tarib, qog'oz holatini tekshiramiz. Ko'rib turganingizdek, qog'oz qup-quruq. Stakan ichiga hech qanday suv kirmagan. Xo'p, bu qanday sodir bo'ladi? Bu savolga javob topish uchun keling yana bir tajriba o'tkazib ko'ramiz. Bu uchun bizga sham va shisha idish kerak bo'ladi. Ichi bo'sh bo'lgan bankani yonayotgan sham ustiga to'nkarib qo'yamiz. Banka ichida kislorod tugashi bilan sham ham o'chadi. Olov kislorodsiz yonmaydi. Suvga qog'oz qayiqchani qo'yamiz. Va kislorodi qolmagan bankani ustidan to'nkarib, qayiqni cho'ktiramiz. Albatta, bankani olib qayiq ustidan qo'yish jarayonida uning ichiga biroz yana havo kirdi. Sekin bankani suvdan olamiz. Ahamiyat bersangiz, qayiq cho'kmagan bo'lsa-da, lekin uning ichiga suv kirgan. Keyingi tajribamizda shamni suv ustiga qo'yamiz. Va qog'oz qayiqchani ham suvga qo'yib, ularning ustidan bankani yopib, yana suvga cho'ktiramiz. Banka ichidagi havo tugashi bilan sham o'chdi. Endi bankaning ichida hech qanday havo yo'q. Ichida havosi yo'q bankani suvdan sekin ko'taramiz. Ko'rib turganingizdek, qayig'imiz bu safar suvning tagiga cho'kib ketdi. Ko'rib turganingizdek, qayiqchamizning ichi kovak. Bizning ko'zimizga ko'rinmasa-da, aslida qayiqchaning ichi havo bilan to'ldirilgan edi. Havo esa doim yuqoriga qarab harakatlanadi. Uning zichligi suv zichligiga qaraganda kamroq bo'lganligi sababli, qayiqcha suv yuzasida cho'kmasdan tura oladi. Birinchi tajribamizdagi stakan ham havo bilan to'ldirilgan edi. Ushbu havo stakan ichiga suv kirishiga yo'l qo'ymadi. Ammo keyingi tajribalarimizda banka ichidagi havoni yoqib tugatganimizdan keyin, ichida havosi qolmagan bankani sekin suvdan ko'targanimizda qayiq cho'kkaniga guvoh bo'ldik. Ushbu tajribamizni hayotga ko'chirib, suv ostini ko'rmoqchi bo'ldik. Ammo havoning yuqoriga itarish kuchi kuchliligi sababli tajribamiz kutganimizdek chiqmadi. Siz ham suv ostini ko'rish tajribasini bajarib ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kattalar nazorati ostida bajaring. Suv osti kemalari ham ushbu qonun asosida boshqariladi. Suv osti kemasi suv yuzasida harakatlanishi uchun uning maxsus suv bilan to'ldirilgan tanklari suvdan bo'shatiladi va havo yuboriladi. Shu sababli suv osti kemasi suv yuzasiga chiqa oladi. Suv osti kemasi suvga cho'kishi va dengiz ostida harakatlanishi uchun esa ushbu tanklar suv bilan to'ldiriladi. Shunda suv osti kemasi suv tagiga cho'ka oladi. Suv osti kemasi harakatlanishini uy sharoitida kichik tajriba bilan ko'rsatamiz. Bu uchun bizga siz videoda ko'rib turgan buyumlar kerak bo'ladi. Siz uzunnacha shakldagi har qanday buyumdan foydalanishingiz mumkin. Yaxshi yopishishi va ochiq joy qolmasligi uchun issiq kleydan foydalanamiz. Suv kirishi uchun ikkita teshikchalar ochib olamiz. Kemamizning suvga cho'kishiga yordam berishi uchun teshikchalar teshib olgan qismimizga suvga cho'kadigan buyumni yopishtirib olamiz. Siz tangalardan, toshlardan va har xil suvga cho'kadigan buyumlardan foydalanishingiz mumkin. Suvga cho'kish uchun bitta qoshiq yetarli bo'lmaganligi sababli biz 4 ta qoshiqdan foydalandik.
Trubacha yordamida baklashka ichiga havo yuborilganda u suv yuzasiga chiqdi. Havo yuborilishi to'xtatilganda esa u yana sekin suvga cho'kayotganini ko'rishingiz mumkin. Albatta, siz ham ushbu tajribalarni o'sha sharoitda bajarib ko'ring. Videosiga yoqqan bo'lsa, o'z reaksiyangizni qoldiring.